osoyishta yurtning tinch bog'u rog'larida gulshan aro bulbullar jo'shib sayrarkan. Palagim nozligim, qayda mening muhabbatim, yoshligim, oltin vaqam xorazim. Har bulbulning o'zining guli bo'lgani singari, har bir gulning o'z isi, muxlisi bo'lar ekan. Endi ashirin hayotim meni, faxrim meni, shavatim meni. Bugun san'atimiz chamanida serqirra ijod qilib kelayotgan ustazoda san'atkor, iste'dodli xonanda Ma'murjon Rahimovning muxlislariga atalgan manzur qo'shiqlar kolleksiyasini TTV telekanali efir soatlarida tinglab tomosha qiling. Oysan, oysan, oysan osmonda, bo'lsang ham qaysanda bir yuragim shiyanda. Oysan, oysan, siz uchun dildan jo'shib xonanda Ma'murjon Rahimov kuylaydi. Ala yuz moy boy, qaraydi.